Vay katta ketdi, patlari ham chiqib ketdi. 40 chiqdi. Ha, bulib qoldi. Endi borsa chiqadi. Ular nech pulagan, aka? 150 ming kami bor, yana shuna. Nechta bu? 6 tami? 7 ta, 7 ta ekan. Bu nech kun hozir, nech kunlik bo'ldi? Hafta bo'lib qoldi. Ha, patlari chiqib qopti. Neç pullar ekan bular aka? 500 ming kami bor. 500 ming. Nechta bolasi bu? 13 ta bola. 13 ta. Buchi. Aka men ko'zim bor deb yo'lda orqada qoldim. Kering, bitta sherik. Nech pullar ekan aka bir amala? Bir amala. 150 ming. 150 mingdan. Mana so'roz ekan, moy ham xorozmi? Hammasi xoroz ekan. Hammasi xorozmi? Ha. Bu induzlar dorangan nechta ekan? Nech pul ekan? Ular 40 mingdanmi? Ha, nech pulman manisi? 30 ming. 35 ming. Mana o'shi kichiroq. 5 ta bolasi bor. 5 ta bolasi bor. Morning o'rta. Hozir mora 40 chiqib bo'ldimi? Yo'q. Hali bora? 25 kunlik bo'ldi. Ana 35 kunlik bo'ldi. Ta, mora katta bo'pti ular. Tovuqlar. Nech pullar ekan tovuqlarimiz? Ejalar 10 mingdan. 10 mingdan. Bu bir oydan oshib qoldi bu oyni turishi hozir. 20 kunlik. Yo'g'e? Hoy, 20 kunlik bo'lsa. Katta ketdi ancha. Hech bular aka bular. Yo'q. Jo'jalar hech bular aka? 15 ming so'm. Qorajo'jalar 15 ming. Hop, g'oz, nech pullar ekan g'ozlar jo'jalar? Nech pullar ekan bular tog'a? Nech pullar ekan bular? Qorajo'jalar endi 11 ming. Va 5 ming. Hoz bu nech kunlik bo'lib qoldi? Mo nech kunlik bo'lib qoldi? 3 kunlik bo'ldi. Qayerda? Buni 10 mingga beryapsiz aka. 10 mingdan. Bu hozir 1 oy bo'lmi yo? 23 kun. 23 kunlik shunchami? Qanchada? 4 kun. 4.5 oy. Rasmiy vaqt kelsa 4.5 oy. Nomada ochilganda inkubator qaradi. O'zim tanjon qaradi. Bu katta nech kiloga keladi? Xorozlar 5 kiloga, 5.5 kiloga chiqdi. Katta tovuq. Katta tovuq. 2.5 ming. Nech pullar ekan ular? 2.5 ming. Ha, 2.5 ming ha bu. Kibatir jo'lar. Xoroz jo'lar. Nech pullar ekan aka bular? 12 ming. 12 ming. Hozir nech kunlik bo'ladi aka? 18 kunlik. Qarang, 1 oylik bo'lib qoldi. Nech kunlik bo'ladi? 15 kunlik. 15 kunlik. Qattib ketdi ancha. Nima berib ayasizlar bunga? Hali burunli donna beryapsizlar. Qattib ketdi. 15 10 ming. 10 ming. 12 ming ma kattaroq. 12 ming. Ma xolos. Qara bir amal bular yo. Nech pul bular? 400 ming. Xoroz ekan bu. 400 ming. Brama. Nech puldan ekan tog'a bular? 400 ming. Ma uchalasi ekan ha, momaki. Ma bitta xorozi. Bravo, xorosa bu ha? Nech pul deyapsiz buni? 200 deyapman.
Çok pamaydım bu yaman agan. Başka şey gene var ya, bazı şeyler tatlıması var agan. Şapkası var agan.